Sharabari endi atachenta sotgani keldik. Nima tayyorladingiz? Sizlarga assortiment atachentalar turlari bor. Atachenta bitta baqirida 5 kilo bo'ladi. Aka aytyaptilar, 5 xil turi bor ekan. Qumli, qumsiz, tomir effekti, barxit, восьмерка. 3000 xil rangi bor ekan. Rangidan muammo yo'q aka. Garantiyasi-chi? 5 yil. 5 yil garantiya. Labzini ham oldik. Endi qiziq joyi. Narxi qancha? Ko'chada aka 90-100 sotishadi. Ha. Xohlagan joydan so'rasangiz bo'ladi, bemalol. Biz sizlarga 70 dan beramiz. 40 dollar. Baraka. Yo'q aka, to'g'ri kelmaydi u narxingiz. Nimaga bunaqa yerga uryapti desalar, ishlab chiqaruvchi o'zida 45 dollar barakami? 60 qilib berishim mumkin, undan yog'i уже ortmaydi aka. 47 dollar. Ya qo'ysangizchi, прикол qilyapsizmi? 49 dollar barakami? Mayli aka. Baraka. Nechta qo'yib berasiz? 1 tonna. 200 dona xolosmi? Ha? 2026-yilda yanvarigacha. Barakami? Baraka aka. Baraka, shoshilinglar. Aytganimizdek 3000 xil rangi, 5 xil turi bor. Chelagida 5 kilo bo'ladi. 2026-yilda yanvarigacha 49 dollardan. Biz muncha молодец odammiz, ey. Hizmat bo'lsa, mana shu yerda молодец lar.